Hörmətli qarindoshlar, yaxshimisizlar? Bu qitim men bu bir hafta ichida dunyoning siyosiy iqtisodida, bu Amerikaning siyosiy iqtisodida yuz bergan voqealarni va o'zimizga aloqador ba'zi mazmunlarni diqqatingizga sunmoqchi. Oldi bilan vabo paydo bo'lgandan keyingi Amerika iqtisodining hozirgi ahvoli to'g'risida bir ozroq to'xtalib o'tay. Amerikaning Markaziy bankisi Amerika parlamentiga 6 oyda, ya'ni bir yilda ikki qitim yollaydigan bir dokladini sundi yaqinda. Bu dokladda ular Amerikaning iqtisodiga nisbatan bir xil ümitsiz bir xil qarashni o'ttirib qo'ydi. Birinchi aydan 3-chi ayış bo'lgan, ya'ni bu yilning birinchi faslida Amerikaning iqtisodida milliy daromadda umumyuzlik 5% chekinish bo'lgan gap. Yani ikkinchi faslda chekinish bo'ladi deydi. Shuning bilan birlikda bular ishsizlik nisbati ortib ketdi. 20% bo'lib ketdi. Aholilarning Amerika aholilarning umumiy boyligi 5.6% bir tövellep ketdi deydi. Albatta bu xil tövellashlar kishilarning pensiya puli qo'ygan puli, pay cheki bozorga kapital bozorga mablag'dagi tövellashdan kelib chiqqan ishlar, shuning bilan ularningki kirimininki tövellep ketishidan, ya'ni xizmat yo'q qo'yish tufaylidan kelib chiqqan bir xil yo'qoshlarning hammani o'z ichiga oladi. Shuning bilan birlikda bular yana iqtisodni qanday qilib yaxshi qilish to'g'risida muayyan bir tadbirlarni yo'l qo'ydi. Yana bizning qo'limizda necha xil vositalar bor iqtisodni yaxshi qilishga keraklik deb. Masalan, o'sim nisbatini tuvallatish, ya'ni bu deganlik Markaziy bankning har qaysi savdo sanoat banklariga beradigan qarzni 0% ga yaqin qilish, shirkatlarningki zaymlarini setib olish, ya'ni zaym hukumat zaym setib olgan vaqtda pulni bozorga soldi emasmi? Pul iqtisodga eqib kirgandan keyin banklar tuvan o'simda qarz bergandan keyin shaxslar, shirkatlar o pullarni elib iste'molni ilgari suradi. Ya'ni iqtisodning taraqqiyotini ilgari surishda iste'molning bo'lishini aytib muhim. Ya'ni siz pul xarjlagan vaqtda sizning xarjlagan pulingiz sizga nisbatan chiqim bo'lgan bilan boshqalarga nisbatan kirim bo'ladi. U kishi o pulni elib yana boshqa yerga xarjlaydi degan gap. Ya'ni bu yerda pulning ko'paytirish iqtidori bor, ya'ni iste'molni ilgari surish iqtidori bor. Bu Amerikaningki iqtisodiga oid shunchalik bir xabar. Andan keyin Amerikaning siyosatida bunda bir ish bor hozir. Demokratlar partiyasidan bo'lgan Joe Biden bilan Cumhuriyetçiler partiyasidan bo'lgan Donald Trump o'rtasida saylam hozir alqilib bosqichlarga kelib qoldi. Ya'ni yarim yildan keyin biz kelar qitim Amerikaning 4 yillik Amerikani so'raydigan prezident kim bo'lganligini ayrıymiz. Kishilar mush vaqtgacha Prezident Trump qayta saylandi deb o'ylab kelgan. Nimishqa deganda Amerikaning iqtisodi izchil yaxshi bo'lib kelgan. Trump taxtga chiqqandan keyin, lekin vabo buning umurtqisiga, iqtisodning umurtqisiga o'rtib qoldi. Uning ustiga o'lganning ustiga tapgan degandek, tapmak degandek, George Floyddan iborat bir voqea bo'ldi. Ya'ni afrikalik, ya'ni qartalik yapishdan bo'lgan bir kishiningki o'lib ketish voqeasi bo'ldi. Bu to'g'risida men mush kanalda bir tushuntirishdim. Bu ish aylanib hozir Amerikaningki Washington shtatining Seattle shahrida bir qism kishilarni tarqatgan. Bular yana biz fashizm qarshi, irqchilikka qarshi deydigan bir qism kishilar bir shu Seattle shahrining o'zida bir avtonomiyalik shahar yakimida kichik bo'lak qurib oldi. O kichikni 6 fasl, ya'ni eliblar yo'llarda to'satlar sen bu shahardan ayrilsang, Amerikaning zaminidan ayrilgan bo'lsan, biz o'zimiz idora qilamiz deb saqchi idorasini egallab, saqchi idorasining ustidagi viviskani saqchi idorasi deganni the police department deganni people's department, xalqning idorasi deb o'zgartirib oldi. Qaraganda shu yerlik doiralar, ya'ni Seattle shaharlik hukumat, saqchi, Washington shtatininkki aloqador mas'ullari vaziyatni yomonlab ketishini oldini olish uchun ularning ba'zi bir masalalarni tinchlik bilan qilish uchun ular hozircha azroq yo'l qo'yayotgan o'xshaydi, ammo prezident Trump ularga nisbatan bu ishlarga nisbatan qattiqroq gap qilyotdi. Ammo shu voqea hamda bir Amerikada mavjud bo'lgan bir kemsish masalasi bor. Shu masalani asos qilib turib Amerikaningki Amerika jamiyatida bir qalanqishga chiqarishni o'ylaydigan ba'zi qarqonlarning bor yo'qligi, nima qarqonlar bormi yo'qmi degan masalaga berib o'ylantirdi odamni. Chunki bu biz fashizm qarshi, irqchilikka qarshi degan kishilarningki tashabbus qilayotgan naslari bir solchi ideyadagi kishilarningki, ya'ni oshqulliq ideyalari bilan ayni vaqtdagi 1789-yilgi Fransiya kommunistninki ba'zi ideyalari bilan shunday bir yug'rilgan. Buni qo'lg'uvchilarning ichida Seattle shaharlik hukumatninki parlamentning bir a'zosi bor, City Council va Hindistondan kelgan bir iqtisodshunos qiz bola. Bu qiz bola
Muşularni sal qo'llab gap qilyotidi. Shahar boshlig'idan tortib, shtat boshlig'icha bir xil mo'tadil usulni qo'llanayotidi. G'ach-qo'shli bir taraf qilyotmay. Ammo bular biz shu ijarani kemaytimiz mishadki, uyning ijarasini kemaytimiz. Kim har qanday odam kelib bu yerda tusi bo'ladi deb. Lekin u yerda tug'an bilan bo'lmaydi. Odamlar ish qilish kerak, odamlar yeyish kerak, ichish kerak. Masala undaq oddiy emas. Shunga bu ishning oxiri bu bir xil hukumatsizlik holat hamda bu ishning oxiri qanday qildi degan vaqtda ma'lum mazgil o'tgandan keyin mush namoyish qatnashgan, mush ishda urib chaqqan yoki ba'zilarniki jismoniy xatarga tahdid ziyonkashlik qilgan odamlar bo'lib qolgan bo'lsa, hamda shularni har xil jinoyatlar bilan o'zining qonunda belgilangan jinoyat bilan sotlish mumkin. Ya'ni ig'ir bo'lgan vaqtda davlatga xoinlik qildi deb, yenik bo'lgan vaqtda buzib chaqdi deb, bak yenik bo'lgan vaqtda tinchlik bilan namoyish qildi deb kechirilishi mumkin. Bu ahvol shunday tugaydi, bu ahvol o'zini davomlashmaydi. Ya'ni bu masala ya'ni irqchilikqa qarshi turganni bana qilib, sinflar o'rtasida bir xil ziddiyat paydo qilayotgan bir qism kishilarning ishi bo'lishi mumkin. U to'g'risida hozir ortiq demaymiz, faqat har xil farazlarni o'tirib qo'yamiz. Ammo bu ishning oqibati ashnaq tugaydi. Shu kishilarning mush ishda aktiv rol o'ynagan, yomon muddatdagi, yomon g'arazdagi odamlarning parda qisdagi dapchilishiga ustunlanib ketganlar bo'lsa, ular bir xil qonun jazosiga uchrash bilan xotirlanadi. Tugaydi. Undan keyin uchinchi masala mundaq bir masala. Bu Amerika parlamentida Uyg'ur kishilik huquq siyosati qonun loyihasi ma'qullandi. Qonun bo'lish kerakmi shu vaqtgacha? Trump biz Prezident Trumpning qo'l qo'yganini anglamadik, qo'l qo'ydi degan gap chiqqan. Bir necha kun oldin hozir qo'ymadi, 10 kun bo'lib ishib ketdi. Mayli qanday bo'lishidan qat'iy nazar bu qonun bo'ladi. Ammo shu to'g'risida menga bir necha yildan uchurlarni qildi, xat yozdi, deydiki, mush anglashlar qilgan chaqda Amerika hukumatı biramangdak Uyg'urlarni Amerikaga aktivga opirdi ekan, mushuna gap bormi, yordam qildi ekan, deydi. Men u gaplarni anglamadim. Men u ba'zilar bir necha manbalardan anglabdi, shuna gaplar taqilib yurgan o'xshaydi jamiyatlarda. Lekin men hech qanday bir yerda unday xabarni ko'rmadim. Ammo bu yerda qonun bo'yicha ish qildi. Loyiha qonunga aylangan vaqtda bular shu qonunda deyilgan, o'sha loyiha qonunda deyilgan mezonlarni ijro qilishim cho'ng gap. U mezonlarda sirtdan Uyg'urlarni Amerikaga akilib qo'g'daymiz deydigan bunday gap yo'q. Ammo Amerikada o'qiyotgan, turayotgan Uyg'urlarni qo'g'daymiz deydigan bir gap bor. Yana bular Xitoyning gumashlari tahdid solsa bu bo'lmaydi deydigan. Bir necha xil narsalar bor, unda bir necha xil moddalar bor. Masalan, Uyg'urlar qarta Uyg'ur qozoq qatorliq shunday turk xalqlar qarta kishilik huquq tafsanchiligini o'tkazgan yuqori darajali amaldorlarni jazolash, ularga viza cheklimiz qo'yish, ularning boyligini to'ntirish degandek. Shuning bilan bu jazo lagerlarini qurishda, buni aylantirishda kuch qatgan yuqori texnik shirkatlarni mahsulotlarini cheklash, ularga cheklim qo'yish, undan Uyg'urlarning kishilik huquqi jihatda kishilik huquqini dafsanda qilayotgan faoliyatlar to'g'risida, jazo lageridagi odamlarning soni to'g'risida, ularning qandaq ziyonkashlik uchraganligi to'g'risida axborot to'plash degandek shunday mazmunlar bor. Endi bu ishlarningki undaq bo'lishi nimaga olib degan vaqtda balkim bu ishda vahshiylik bilan usul qo'llangan Xitoy amaldorlarining va bevosita bu ishda jinoyat chekida chiqqan ablahlarningki Haag Milosevic, Slobodan Milosevicni jazolagan urush soti, xalqaro urush sotiga olib borish bilan tamomlanishi mumkin. Chunki siz birisini jinoyatchi deb ayblasangiz, unda shu pakt bilan oldiga tashlasangiz bo'ladi. Shundami? Pakt oldida hech kim tag'in putirab turolmaydi deydigan bir gap bor. Mushi bo'yicha bo'lgan vaqtda mush qonun loyihasiningki ijro qilinishi bir nihoyat muhim. Yana Uyg'urlarning beshidagi zulmninki biroz yeniklashiga, zolimlarningki tasdik yeyishiga nisbatan aytgan vaqtda bu qonunning ijro qilinishi nihoyat muhim. Ammo bu gapni men anglamadim. Buni kishilar qanday maqsad topdi, nima asosan topdi? Bir gaplarni anglagan vaqtda qarindoshlar shuning ehtimolligini cho'qim bir o'ylab ko'rish kerak. Men kalla bo'lgandiki, bu odam nima ish qilaydi, bu gapni nima ish qilishna sharoiti chiqdi, nerdan chiqdi deb. Bir tarafdan anglasa ish bo'ldi, ko'p tarafdan anglasa aniq bo'ladi deb. Xalqaro vaziyatni anglash kerak, o'qish kerak, tingshash kerak, analiz qilish kerak. Ishiniblam ishiniblam, bunga ba'zi bir gaplarga ishiniblam keyindan yugurib ketmaslik kerak. Ya'ni, manda mansang payonsiz o'tloq chiqsan deb qo'yib, aning
siz yugurib ketib ozga olishib ketsangiz japonni siz tortasiz voy putim voy belim deydigan siz bo'lasiz u gapni degan odam emas shunga bir gaplarga nisbatan aytgan vaqtda mayli yaxshi niyat bilan deyilsin mayli yomon niyat bilan deyilsin g'arazlik deyilsin bularni cho'qim farq etishga diqqat qilishimiz kerak andan keyin oxirida mening bir tashabbus qilganim Turkiyadagi doktor Mahmudjon Letip qatorliq bir turkum ziyoli yoshlarimiz inillarimiz singillarimiz Uyg'ur STEM deydigan bir to'g'ri kanalni ma'rif kanalni yo'l qo'yapti men ko'rdim intayin yaxshi ya'ni STEM science technology mathematics engineering deydigan bu o'sha 3 narsani egallagan vaqtda ya'ni science deganimizda biologiya fizika ximiya deydigan tabiat hodislarini shundoq tushundiradigan ilm shularni o'rgangan vaqtimizda texnik bo'lgan vaqtimizda bir millatda bir ijodiylik bo'ladi bir nimlarni yasashni bilamiz xalqaro emgak bozorida kuchli o'rinda turamiz haqi programmachi bo'lib ishlayvermaymiz haqni programmachilarni ishlatadigan korxonachi bo'la olamiz o'zimizningki kashfiyotchilar bo'ldi o'zimizning mahsulotlar bo'ldi demak bu STEM programmasini yaxshi mang'izib biz bolalarimizni shu programma shularning darsini anglashga bersak birinchidan bularni sap o'lchamli uyg'ur tilida so'zlaydi ekan ikkinchisi masalalarni matematikadagi shunday masalalarni hukmlarni yaxshi tushuntirdi ekan bolalarimizni shularni angla ko'r desak ham bizning ona tilimizni saqlab qilish ishlatish ham o'zimizning taraqqiyoti uchun shu kasbiy tillarni shu ilm fan tillarini ishlatish shu jihatda uning foydasi bor shuning bilan birlikda yoshlarimizni fan texnika yurish qilishi zamonaviy bilimlarni egallashi va real dunyoda kerakli bilimlarni egallab birovlardan kutadigan emas birovlardan bichoralarga boshqalardan yordam kutadigan emas balki boshqalarga yordam bera oladigan bir kuchli xalqqa aylanishimizda buni aytib muhim shunga men ko'pchilikniki qarindoshlarniki shularning shu kanallarni ko'rishini bolalarga ko'rsatishini men tavsiya qilaman chunki fan texnika kuchli millat hargiz xarob qolmaydi Benjamin Franklinning bir gapi bor ma'rifatli millatni hech kim mangu bosolmaydi deb demak ma'rifat shu STEM ya'ni fan texnika texnologiya matematika injenerlik butun ma'rifatning muhim qismlarini tashkil topadi biz bolalarimizni yoshlarimizni shu soatdagi bilimlarni puxtalashi shularni o'rganishi ham o'zining ijodiyligini ishga silib bir turkum kashfiyotchilarning injenerlarning texnik xodimlarimizning chiqishini Amerikan Crimson jilg'isida shirkat qilgan o'rislarning pushtilariga o'xshash shunday bir xalqaro shirkatlarni qurishini umid qilamiz tilaymiz tegishli shunday tashviqotlarni qilamiz yordamlarni qilamiz shuni ko'pchilikdan bilib qilishini umid qilaman anadan start yana bir qarindishimizning talabi bilan bir qarindishimizning bir savollari bor ekan yana Turkiyada baj paychiga o'ynasak qanday foydani o'ynasak bo'ldi degan endi yana bir qarindishimiz shu korxona boshqarish to'g'risida Amerikaning taniqli savdo sanoat kasbida o'tgan Michael Porterning 5 kuch nazariyasi to'g'risida so'zlab bersangiz degan talablarni qilibdiki uni kelar qatim so'zlab beray bugungi leksiya mushinlab bersin bo'lsin rahmat sizlarga